Hop, keyingi savol. Fosforni 3 minus ioniga mos keluvchi qisqa elektron konfiguratsiyani yozishimiz kerak ekan. Fosfor, demak 15-chi tartib raqamli element, og'irligi 31, 3-chi davrda joylashgan. Demak, guruh raqami eng tashqi qavatdagi elektronlar soniga mos keladi, chunki bu asosiy guruh elementi 2, 8. Endi bunga e'tibor beringlar, fosfor minus 3 deyaptimi? Demek 3 de elektron bu kabul qilgan. Bizda mana 5 holatiga, ya'ni 3 ni qo'shib bersak, oxirgi qavatda 8 bo'lib qoladi. Ya'ni o'shanda 1s2, 2s2, 2p6, 2p6, keyin 3s2. Hop. 3s2 va 3p6 holatga o'tib qolar ekan. Demek kısa elektron konfigürasyası şu 3 ve 6. Demek cevap qaraydigan bo'lsak, bu A variantga mos keladi.